ichki ishlar ministrligining ma'lumotiga ko'ra 2016-yilda o'lka bo'yicha 95 o'smir o'z joniga qasd qilgan. Uning ichida 56-tasi o'g'il bolalar, 39-i qizlar bo'lgan. Buning sabablariga to'xtalsak, 49 bola ota-onasi bilan kelisha olmay suitsidga borgan. 9 ota-onasidan ayro yashaganlar, 5-tasi moddiy yetishmovchilik, 4-tasi kasallik sababli, 22-si javobsiz sevgi, 6-si esa noma'lum bo'lgan. 2017-yilning 1 oyida 15 o'smir suitsidga borganligi aniqlandi. Uning ichida 11-i bolalar, 4-ti esa qizlar bo'lgan. Hududlarga bo'lganda Bishkekda 2-ta, Chuy oblasida 2, Issiqko'lda 3, O'shda 3, Jallobodda 4, Norin oblasida esa 1 qayd etilgan.